Sergelida uchta mashina ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmatining ma'lum qilishicha, holat 9-iyul kuni soat 19:40larda sodir bo'lgan. Yo'l transport hodisasi 1981-yilda tug'ilgan ayol boshqaruvida bo'lgan Spark, Honda va yana bir Spark ishtirokida qayd etildi. Buning oqibatida Spark yo'lovchisi 33 yoshli ayol shifoxonada vafot etgan. Haydovchi ayol va Honda yo'lovchisi bo'lgan 22 yoshli qiz tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilgan. Ushbu holat bo'yicha hozirgi vaqtda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasining 2-qismidan jinoyatchi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Avtomashina boshqarish jarayonida haydovchilardan yo'llarda yo'l harakat qoidasiga rioya qilishlarini so'rab qolamiz.